Eng arzon narxlarda mol oxiri, qo'y oxiri, undan tashqari suv idishlarimiz narxlarni yoritib beramiz. Xohlovchilar uchun заготовка, xohlovchilar uchun komplekt holatda bor ekan. Aka, narxlari 1 metrlik 1 metrlik qo'y oxirimiz 160 ming Mol so'm. oxirimiz. Mol oxirimiz 280 ming. Bu mol 260 ligi bor, 430 ming. Narigisi. 230 ligi 400 ming so'm qilib. Qo'y oxirlarimiz aka. Qo'y oxir 230 ligi 260 ming, 2 metrlisi 230 Suv ming. ёмкость larimiz. Suv ёмкость larimiz narxlar kelishadi aka. 1 tonnadan 8 tonnagacha bor. Bemalol yetkazib berilaveradi Bemalol aka. yetkazib beriladi. Undan tashqari atala qozon o'choqlarimiz. Bor. 200 200 litr, litr, 250 litr, 300 litr. 300 Narxi 750 ming, 850 ming, 950 ming. Qopqog'i Qopqog'i bonus. Bonus uchun qopqog'i bonus Bonus. beradi. Заготовка larimiz aka. Заготовка larimiz, mol oxirimiz 280 ming so'm. Qo'y oxirimiz 160 ming so'm qo'yadi aka. Narigilarimiz. Bular ham 2 metrlik qo'y oxirimiz 160 ming. Mana mol oxirimiz 250 ming. Mana buzoq oxir deyiladi. Bularimiz 260, 235 ming so'm qo'yadi. Xudo xohlasa, cheklanmagan miqdorda yetkazib Yetkazib beraveramiz aka. beraveramiz. Доставка si kelishilgan holatda. Kelishilgan holda. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yet tumani, Kaminterim, Dehqonoboddan bo'lyapti. Biz kanaldan chiqqanlar uchun albatta скидка lar bo'lib, pastda raqamlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.